29 800. Hech qanaqa shartlarsiz. Hurmatli mijozlar, to'g'ri eshitdinglar sekin. Birinchi xonadagi xohlagan любой narsalaringiz hech qanaqa shartlarsiz 29 800 lekin. Tanishtirib o'taman. Xohlagan Xitoy krossovkalariz. Xohlagan yeng kalta двойка, однотонный двойка lariz. Xohlagan ko'ylaklaringiz, hurmatli mijozlar, xohlagan finkalaringiz, xohlagan ko'ylaklaringiz, xohlagan shortilaringiz, xohlagan Xitoy futbolkalar keldi sekin, yaqinroq ko'rishdi. Bu narsani nechi pul olgansizlar? Bilasizlarmi lekin? Endi ikkinchi xonaga o'tamiz. 89 ming emas, 29 800 bo'ldi sekin. Barabandagi любой очки ni tanlab olinglar lekin. Xohlasanglar ремень lar bor, xohlasanglar барсетка lar bor sekin. Xohlagan любой ko'rsatgan narsalarim lekin. Xohlasanglar kepkalar, xohlasanglar soatlar ham bor sekin. Ikkinchi xonadagi premium tovarlarni tanishtirib o'taman lekin. Xohlagan oyoq kiyimlaringiz eng zo'rlari sizlar uchun keldi sekin. Двойка larga ham e'tibor berib qo'yinglar. Xitoy mahsuloti sekin. Hurmatli mijozlar, bu tomonda ko'ylak, finkalar ham bor sekin. Великан narsalarni ham olib kelib qo'ydik sizlar uchun lekin. Shogird, ko'rsating. Hurmatli mijozlar, 250 ming emas, do'kondagi любой narsa 139 800 bo'ldi sekin. Shimga baho beringlar. Italiano lekin. Hurmatli mijozlar, xohlagan любой ikkinchi xonadagi narsalar 139 800 qaysi filiallarda bo'ladi? Bu aksiyamiz, hurmatli mijozlar, 29 aprel, 30 aprel, 1 may, 2 may kuni qaysi filialda bo'ladi sekin, manzilini tushuntiraman lekin. Surxondaryoga kelganman sekin, prokuraturani to'g'risida, hurmatli mijozlar, Afg'on domni pastida kapitan номер 1 sizlarni kutib oladi o'zi lekin.